2023 yil qurib bitkazilgan yangi hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz bu uyimiz nazarbek tarnovdan 2 kilometr kirganda saxovat mahallasida joylashgan uyimiz to'rt sotix ta xonadan iborat hozir men sizlarga kirverishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman bu yoqda kiraverish darvoza xonamizda joylashgan ikkita mashina bemalol sig'adi kirishimiz bilan chap tomonimizga joy egalari oshxona qurishgan xohlaganlar oshxona qilib davom ettirib qo'ysanglar ham bo'ladi yoki spalный qilib foydalansanglar ham bo'ladi uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizga bo'lsa letniy кухня qilsanglar bo'ladi bu yoqda tapchanni ko'rishinglar mumkin yozni issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan binoyimizga kirib keturishimizni ikkita chetida bo'lsa зеленый zonaga ham joy ajratilgan binoyimiz yuz foiz pishgan g'ishtdan ko'tarilgan binoyimizni ko'rib turganinglardek suvodan chiqqan hovlimiz стяжка bo'lgan tom qismimiz ham juda yam sifatli qurilish mollari bilan yopilgan hovlimizni buyoq burchakdan ko'rinishi bu hovlimizni orqa hovlisi ham bor hozir men sizlarga orqa hovlimizni birinchi ko'rsatib keyin binoyimizni ichiga kirib xonalarini ko'rsatib o'taman orqa hovlimizga mana shu yo'l orqali o'tiladi uyimizda gaz svet suv hamma sharoitlari bor kanalizatsiyani o'rniga ikkita kолодец qilingan Uyimizning oshxonasi va санузелlariga alohida qilingan bu yerda orqa hovlimiz joylashgan mana shu orqa hovlimizni o'zida ham летний кухня qilib qo'ysanlar bo'ladi uyimizni fasad ishlari joy egalari tomonidan kelishilgan holda bitirib ham beriladi hozir endi man sizlarga binoyimizni ichiga kirib xonalarimizni ko'rsatib o'taman binoyimizga kirishimiz bilan bu bi yoqda hollimiz joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek раздельный faqat hol orqali kiriladi mana shu holimizni o'zi 280 ga 10 o'lchamda uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli moyishiy aboylar yopishtirilgan bino kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan uyimizni stroyni mebellari ya'ni oshxona mebellari qoladi qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi bu xonamizni oynasi hovliga qaragan bu xonamizni o'zini kladovkаsi ham bor taxminan 1.5 ga 1.5 o'lchamda uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat санузелimizga bo'lsa kafel ishlatilgan iliq pol o'rnatilgan bu yerda zalimiz joylashgan bu zalimiz chiroyli qilib диванный zona qilingan bu xonamizni oynasi ham hovliga qaragan bu xonamiz to'rtga yetti yarim metr o'lchamda uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishinglar mumkin bu yoqda общий санузел joylashgan bu санузелimizga sifatli sanuзел jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan Bitti ozunu bu yoqda bitta kichkina koridorimiz joylashgan bu yoqda родительская спальняmiz joylashgan o'zini санузел bilan birga bu xonamizni oynasi orqa hovliga qaragan uyimizni xavfsizligi uchun uyimizga ikkita xavfsizlik kameralari o'rnatilgan hovlimizga bitta ko'chaga ham bitta kamera o'rnatilgan Uzunus, uculu, bu yoqda o'zini санузелi bilan birga bu санuзелmizni devorlariga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan bu yoqda bo'lsa детская spalniyamiz joylashgan bu xonamizni ham oynasi orqa hovliga qaragan Biodiam, bu yerda ham zalimiz joylashgan xohishingizga qarab bu xonamizni spalniy qilib foydalansanglar ham bo'ladi bu xonamizni ham oynasi orqa hovliga qaragan bu xonamizni ham 4 yetti 7.5 metr o'lchamda uyimizni hamma xonalari ko'rib turganingizdek katta katta qilib planirovka qilingan bekorga o'lchamlarigacha etib o'tmadim Juda ham fayzli xonadon bu uyimizga qiziqadiganlar <laughs> bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ham ko'rsatib o'taman uyimizni tashqarisidan ko'rinishi uyimizni atrofda maktab bog'cha bozorchi supermarket hamma sharoitlari bor mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla tayyor chiroyli asfalt qilingan uyimizani tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi uyimizni tashqarisiga mana shunaqa chiroyli qilib archalar ekilgan bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bu uyimiz yoqqan bo'lsa layk like bosinglar va o'z fikringlarni komentariyalarda qoldiringlar